Assalomu alaykum barcha YouTube kuzatib o'tirgan aka-ukalar va opa-singillar. Bugun bozor 27 aprel 2025. Skuterga talabgorlar bo'lgan aka-ukalarimiz bo'lsa, video chiqmay qoldi degan aka-ukalarimiz, uzr, ishlar juda ko'payib ketib, съёмка lar ham uzilib-uzilib chiqyapti. Deyarli bir oyda bitta, ikkita chiqyapti. Skuterlarga keladigan bo'lsak, narx navolarni mana albatta eshitib o'tingizlar. Skuter mana 6,5 ming somon, qanoti katta, Mazda 2. Balonlari, diskalari 16 diska. Polnamasi qoidaviy, комплектация. Состояния lari вообще zo'r. Nechi puldan bo'lyapti? Nechidan nechagacha bo'ldi? Maydalari mana aka ko'rib turganlaringizdek 6 ming, yana muomalasi bor. Зашни sip. Motor 110 kub. Qanoti katta. Bular azakalkalar пачка emas. Yurilgan bular. Koreyada yurilgan. Mana Daylin. Bitta laykni bosib, kanalga yangi bo'lgan akalarimiz obuna bo'lib qo'yishlaringizni tavsiya qilib qolardik. Yangi narsasi soz bo'lyapti mana mayda skuter. Motor nechi kub buni? 125. Motori 125 kub ekan mana. Yosh bolalarga qiziqqan akalarimiz manaki ko'rishlaringiz mumkin. Hali Qo'lni bitsa yana video Ha. Yangi polni olib bitsa tayyor bo'lsin, undan keyin video обзор qilib chiqaraman buni отдельно. Mana Это sevalmay. Buni akalar ukalar turbolar bor, простой bor, narx navolari har xil, har hammasi har xil narx navoda. Mana bu ko'rib turganlaringiz skuter, bu Escort bu. Mana. Escort. Escort qancha bo'ldi? 5,5 ming. 5,5 ming somon bo'ldi Escort, 5,5 ming somon deyapti. Ha. Yaxshi. Xo'sh. Bu skuterlar mana injektor. Injektor so'ragan akalarimizga bemalol tomosha qilishlaringiz mumkin. Injektor. Balon 16. Motor состояния lari. Зашни sip, полный коробка lari полный четко turibdi. Torpeda yurgan пробег i. Injektorni qachonki yaxshi zo'r injektor olaman degan akalarimiz mana shu injektor o'chsa yaxshi bo'ladi. Zavodi bo'ldi. Zavodi o'tirgan holati bor. Mana bu injektorni ko'radigan bo'lsalaringiz mana. Ha, chip bilanmi? Chipga kalit tiqib qo'yasiz, chip bilan turadi. Yurgan пробег i bor. Knopka bilan o'chadi. Injektorlar azakalar yaxshi zo'r состояния lari 6800 7000 somon. Mana. Состояние behad zo'rlari. Qay muomalasi bor yana. Дальше muomala qilsa bo'ladi. Mana kayr. Kayr so'ragan akalarimizga. Kayr nechi pul bo'ldi? Ha, mana 6700 somon. Mana muomalasi bor ekan. Motor bu 125 kub motori. Bu Escort mana. Escort arzon bu. Morda 3 daylim. Простой 110 kub, qanoti katta, Morda 3 родной mana shunday bo'ladi. Mana shular bo'ladi. Mana bularga Morda 3 bu faqat qanot qo'yilgan. Bular 2. Mana bular birinchisi opisga, birinchi opisga. YouTube kuzatib o'tirgan akalarimiz bemalol kuzatishlaringiz mumkin. Video tasviriga tushib qolgan akalarimiz 80 bo'layotgani yo'q. Ejektorlar. Ejektor qanoti maydasi bor, qanoti kattalari bor. Har xil. Bular azakilar, hammasi Koreyada yurilgan. Skuter bemalol murav so'ragan aka-ukalarimizga keyin, murav so'ragan aka-ukalarimiz buni muraviy. Farlari oldi balon 500. Akkumulyator 58 bor. Azakilar ukalar 58. 15 kilolik akkumulyator. Orqa zatimiz 5 ga ekan, muraviy. Motori 2000, mozgisi 2000. Keyin 1800 bor, 1,5 bor, 1200 lik bor. Motor har xili bor azakilar ukalar. Motor to'rt. Kuzovda uzundagi biriga biri 60 ga, biri 10. Nomer so'rayapti, dokument qilyapti degan akalarimizga hozircha jimjit. Zapchast so'ragan akalarimizga zapchast magazin shu biz o'zimizni zapchast magazin. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Zaryadniklar 200 so'm yana muomalasi bor. Skuterga batar so'ragan akalarimiz 120 so'm yana muomalasi bor. Pramay Xitoy kelyapti. Vilkalar 300 so'm yana muomalasi bor. Farlar 40 somon. Masla bor. Xurjunlar bor 50 so'mdan. Lentalar bor. Optimga magazinga olib sotaman degan akalarimiz, uni ham hal qilamiz. Arzon narsa yuk beramiz. Kolodkalar bor, muravning kolodkalari. Arzon narxda klimalar bor. Свеча kelgan yangi yuklardan, xurjunlar kelgan. Amortizator kelgan arzon 130 somon. 130 so'm, 135 so'm. Mana reduktor deysizlarmi? Reduktorlar arzon akalar, ukalar. Hay, nimaiki zapchastlar ko'rayotgan bo'lsangiz, zapchastlar bor. Qo'ldan kelgancha qo'llab-quvvatlab, layklar bosib qo'yasizlar degan umiddamiz. Sog'lig'ingizlar, omonligingizlar deb qolamiz mana. Inom bozorida shu yerdamiz. Muraviylar narxi navosi, keyin narxi navoga keladigan akalarimiz ham muraviy narxi navosi baland ko'tarilgan, narxi baland. Narxi 14 ming somon, 14,5 ming, 15 ming somonga muraviy bor. Jigarlar. Arzon arzonlari 13 ming somon, 58lik batareya bilan 13 ming somon. Amortizator bir xil mana 4 ta bo'ladi, prujinasi 4 ta bo'ladi. Batarlar ko'rgan bo'lsangiz, batarlar 58, 76, 96 shunday batareya. Rama, buni ko'rinish dizaynlari va namudlari har xil bo'ladi jigarlar. Bu yerda firma keyin kulish dankarat so'raydigan aka-ukalarimizga kulish dankarat hamma firmada ham kelmaydi aka. Ayrim firmalarda keladi, ayrim firmalarda kelmaydi. Keyin bir xilda bunaday skuterga o'xshaydigan oldiga shit keladi ba'zi birlarda. Ba'zilarda kaska keladi, ba'zilarda kulich keladi. Bir xillarda bor umuman kelmaydi. 4 resorli muraviylarda bir xilda zapaska berilmaydi akalar, ukalar. Keladigan jihatlari. Muraviylar yangi partiyadan muraviylar ertadan keyin keladi. Optimga akalar, ukalar arzonroq narxda kelishilgan holatda beramiz. Rayondan arzon. Maqsad rayondan arzon deganimiz akalar, ukalar promoy qilib beryapmiz. Qo'ldan kelgancha jigarlar qo'llab-quvvatlaysizlar. Narxi navo bo'yicha shartidan arzon bo'ladi. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar deb qolamiz. Sizlar bilan men bugun Avtoshartuz. Telefon nomer +992 93 409 97 96 telefon nomerim ishlab turadi. WhatsApp'im bor. Megafon nomer desangiz, megafon nomerimiz ham 014 77 96 96 nomerlari. Dastavka degan aka-ukalarimiz bo'lsa, bemalol dastavka ham qilamiz. Dastavkadan problemasi yo'q. Faqat Shartuz Qabodiyan Beshkent rayoniga dastavka qilamiz. Qarz sistemasida so'ragan aka-ukalarimiz muraviylar 8 mingdan 10 ming somongacha bersalaringiz bosh to'lovini, qolganini akalar, ukalar 10 kun, 15 kun, ba'zi aka-ukalarimiz oylikda oyliklari kelguncha qo'llab-quvvatlab turishimiz mumkin. Hay, sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar deb qolamiz. Ba'zi aka-ukalarimiz 2-3 oyga deyapti, 2-3 oyga hozir muraviy bergan yo'q. Muraviylar o'zi yetmayapti. Mana tankani ko'rayotgan bo'lsalaringiz, bu narxi 8000 so'm. Yana muomalasi bor. 200 куб motori. Motori 200 куб ekan. Hay, hammaga sog'lik, salomatlik.